Mana, alhamdulillah, yurib boshladik. Bismillah deb yo'lga chiqdik, alhamdulillah. Mana, Emirates Dubay aeroportidan yo'lga chiqdik. Ketdik, nasib bo'lsa, Madinaga. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam yo'llariga boramiz inshaalloh. Birodarlarimiz, biza taqlid qiladigan sahobalarimiz yoniga boramiz inshaalloh. Представь, в самолете, да? Можно это, можно. Бегают, чтобы обслужить тебя. А ты пришел в гости к Аллаху Субхану ва Тааля. Что ты попросил, разве Аллах тебе не даст? Разве Аллах Субхану Тааля мало? Аллах Сделали остановку. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Keldik, bola. Остановка shu yerda masjid bor dedi. Namoz o'qib, choy ichamiz deyapti. Alhamdulillah. Keyin qarang. Burger King обслуживать qilaydik. Mana bu yerda ham Burger King ham bor ekan. Qarash kerak, заявка si bormi yo'qmi. Mana u yerda masjid bor ekan. Inshaalloh, mana peshinni o'qib olsak bo'ladi, ana yerda masjidga borib. Yo'lda mana to'xtar ekan. Попутный masjidlar. Alhamdulillah. Очередь ga turibmiz. Hamma yerga masjidga kirib tahorat olib namoz o'qishga odamlar очередь bo'lib turibdi. Havo xuddi bir ana qishga pechkacha yoqib olaydik, xuddi ana shunday bo'lib turibdi havo. Lekin zo'r.